Andijon tuman ikkinchi son politexnikumida 2025-2026 o'quv yili uchun umumta'lim maktablarining 9-11 sinf bitiruvchilarini kasbga yo'naltirish maqsadida ochiq eshiklar kuni tadbiri bo'lib o'tdi. Unda o'quvchi yoshlar o'zlarini qiziqtirgan ma'lumotga ega bo'ldilar. Yurtning yetakchi kuchi yoshlardir. Ularning bilim olishlari, kasb hunar egallashlari ertangi kunning muhim tamal toshi hisoblanadi. Bugun yetarli ko'nikma va malaka olayotgan avlod ertaga albatta yetuk mutaxassis, o'z kasbining ustasi bo'lib yetishadi. Andijon tumani ikkinchi son politexnikumida o'tkazilgan ochiq eshiklar kuni ham kelgusida kasb tanlash borasida ko'plab tanlovlar qarshisida qolgan yoshlarga ayni muddao bo'ldi. Ochiq eshiklar kunida yoshlar oldiga qo'yilgan ko'plab takliflar keng ko'lamliligi bilan ahamiyatli bo'ldi. Xususan, 9 sinfni tamomlayotgan o'quvchilarga avtomobillarni ta'mirlash va ularga xizmat ko'rsatish, tikuvchilik, axborot vositalari mashinalari va kompyuter tarmoqlari operatori, melioratsiya texnikasi operatori va traktor mashinisti tayyorlaydigan yo'nalishlar taqdim etildi. Mustahkam texnika va texnologiyalar bilan to'liq jihozlangan ta'lim muassasasi tashabbusli byudjet loyihasi doirasida tubdan takomillashtirildi. 11 sinf bitiruvchilari uchun mo'ljallangan nasos stansiyalari va nasos qurilmalari mashinisti, gidrotexnika inshootlaridan foydalanish hamda suv xo'jaligi va melioratsiya singari o'nlab yo'nalishlar dual ta'lim asosida o'tkaziladi. Bu tadbirni o'tkazishdan asosiy maqsadimiz o'sha hududiy umumta'lim maktablarini taklif qilib, ularni 9 sinf bitiruvchilarini o'zlari qiziqqan soha yo'nalishlari bo'yicha o'qishlarga jalb qilinadi, taklif qilinadi. Asosan bu o'quv dargohimizda turli xil kasblar mavjud. Bundan tashqari, 11 sinf bitiruvchilarimizga dual ta'lim asosida o'zlari qiziqqan sohalari bo'yicha yo'nalishlarimiz mavjud. Bunda yoshimiz chegaralanmagan, yosh tanlanmaydi. Agar mana shu o'quv dargohimizni 2 yil mobaynida imtiyozli bitirsa, o'zi xohlagan, o'zi kasbi oliy ta'lim muassasasiga imtiyozli ravishda ikkinchi bosqichga qabul qilinadi. Shuningdek, ta'lim dargohida yoshlarni bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil etish va ularni biror kasbga yo'naltirish, kelajagini ta'minlash borasida ham salmoqli ishlar amalga oshiriladi. Jumladan, stol, stul ishlab chiqarish va tikuvchilik sexi, yog'och o'ymakorligi, baliqchilik, parrandachilik, chorvachilik kabi yo'nalishlar muntazam o'qitiladi. Bundan tashqari, santexnika, elektrogazpayvandchi singari mutaxassisliklarga o'qitish, ingliz hamda rus tillarining qisqa muddatli o'quv kurslari ham tashkil etilgan. Bular barchasi yosh avlodni ma'nan yetuk, muhim bir kasb korining egasi bo'lib yetishlarini ta'minlaydi. Mana bugun ikkinchi sonli politexnikumda ochiq eshiklar kuni munosabati bilan biz bu yerga sinfdoshlarim bilan birga keldik. Bu ochiq eshiklar kuni bizni va bizga o'xshagan o'quvchilarni kasb ta'limga qiziqtirish maqsadida tayyorlandi va bugun men bu yerga keldim va albatta o'qituvchilarimiz bizga juda ham yaxshi bu yerni tanishtiruv ishlarini olib borishdi. Masalan, bu yerda juda ham ko'plab bizni qiziqtirish mumkin bo'lgan ajoyib yo'nalishlar bor ekan va men ana shu yo'nalishlardan biriga kirishni niyat qilib qo'ydim.